Televizor taklayken ustaga afandi telefon qilibdi. Keyin aytaykon emish, televizor ko'rib o'tiruvdim. Birdaniga televizorimni zvugi yo'qolib qoldi debdi. Keyin master aytdiki, qanday zvugi yo'qoldi debdi. Quloqimni kavlab o'tiruvdim, birdaniga debdi zvugi yo'qolib qoldi debdi. Master nima deymiş afandiga? Ko'zingizda najdakcha bilan ish qalang debdi. Televizor sixira ham bo'lib qoladi derim. Afandi qizni otasiga kelib aytaygan emish. Sizni molu davlatingiz, hech nimangiz, boyligingiz menga vapshi kerak yo'q debdi. Men qizingizni sevaman. Qizni otasi afandiga, uchta qizimdan qaysi birini sevasan desib, afandi, menga farqi yo'q, любой birini sevaman dermish. Qizil chapgacha o'rmonga ketayotgan ekan. Keyin birdaniga mesishni boshlanibdi. Qizil chapgacha birinchi marta ekan mesishni tushunmagan, nima bo'libdi, nima qo'yibdi, nima qon ketibdi. Вообще anglamabdi. Keyin oldindan как раз bo'ri chiqibdi. Bo'riga qizil chapgacha aytayotgan ekan. Oh bo'ri, man aqlligim, sen ko'p yashayapsan, bilsan kerak. Qaragin qani mandan nimagadir debdi, qon ketibdi debdi. Bo'ri buna yubkan tagiga qarab o'tirsa, qarab o'tirib manki debdi tushunmadimi? Manimcha sen asbobingni uzib bo'lganlar. Hammaga alangali salom. Sizda ham qiziq latifa anekdotlar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Biz harakat qilamiz video qilib chiqarishga. Kanalni rivojlanishi uchun bitta like bo'lsang, podpiska tugmachasini bo'lsang, eng qiziq latifa anekdotlar birinchilardan bo'lib sizga bo'ladi. Hammalaringizga katta rahmat.